Kichik do'st, endi Ü harfi oilasini ziyorat qilandiq. Baş Ü, yalğız Ü, ayaq Ü, oğlanmı Ü. Pak ördek selip ötük düştü suğa, ötkini ip kaçtı aksak boğa. Daraxt buva, sizni kesip döşü yasayman. Yo'q, o'g'lim. Men kesilsam qandoq yashayman? Tügü aka negi mangdın? Tekli makonga. Oynaydigan oyun barmı qumning ostida? Ko'zing echib mingin mağa, ey kichik bola. Buvilarning izlarini ko'zday sağa. Qari örük pişti, beşimga tushdi, achchiqim kelib yig'oldim uni. T'ga ö'ni qo'ysak, tö bo'ladi. T, Ö, tö. B'ga ö'ni qo'ysak, B bo'ladi. B, Ö, B. S'ga ö'ni qo'ysak, Sö bo'ladi. S, Ö, Sö. T, Ö, Tö, T, töt. S, Ö, Sö, Z, söz. Ötke nani qo'ysak, o'tna bo'ladi. Ö, T, öt. Ne, ana, o'tna. Böge rani qo'ysak, bo'ra bo'ladi. B, Ö, bö. Re, ara, bo'ra. Yezada. Şəhərdə oxuyduğan bir qız tətil günlərini yezdiki bovusinin öyüdə ötküzübdü. Ma, ödek, sodun çık, sonu bulguma. Vak vak, vayca, ötkütaz. Men bilen nemi çatıqın, vak vak. Ma, menin içidiğin suyumunu bulgudun. Meni tırlamay çapsan sodun çık. Sakal valak tekkü, sen begi ölüsen şundak mı ballarım? Şundak. Bova, nime yapatsan? Qo'lingdagi nima u? Yurtimizning esil mevasi qari o'rik. Alay qizim yigit. Bek tamlikan bova. Shunda qizim. Tamlik bo'pli qolmasdan yana nurg'un kasallarga shifo bo'ladi. Men chiqib sana o'shkidan birini so'yib kavob qilib beray. Etkingni ekib beray bova. Eski kavob yeydigan bo'ldik. Bova. Ne bo'lding qizim? Qarab yiqni, ko'zimga bir narsa kirib ketdi. Qo'lingni tusha qizim, men qarab baqay. Ko'nlarda ko'zing og'risa qo'lingni tat, tishing og'risa tilingni tat deydigan gap bor. Ko'zingni o'g'limig'in birdan keyin yaxshi bo'lib ketsa. Ma'qul bova. Qizim, ta'til kunlaringni yezda o'tkazganligingdan rozi bo'lding. Rozi bo'ldim. Men har ta'tilda yezga kelib, yezining saf havosida nafaslanaman. Shunda qil qizim, saf havo tangi davo. Shundoq qilib, uning ta'til kunlari nihoyatda ma'nilik o'tibdi.